Hammaniki barakalo, nazoratchi ona. Bir-biringdan qochirma. Kir! Qani, kim menga so'zlab beradi? Men, men, men. Kim she'r yodlab keldi? Men, ustoz, men aytsam maylimi? Turing. По полям, по полям. Синий трактор едет к нам. O'tir hammang. Звонок o'qituvchilar uchun, o'quvchilar uchun emas. Ma'lum yo'qmi? Ey, nani, kecha bekor kelmadingda. A sinf bilan B sinf qizlari bir-birini urib, to'proqlarga olib, yubkalari ko'tarilib, direktor chaqirgan, ota-onasi kelgan. Xullas, A sinf yutdi, endi sizlar bilan urush ekan. Bekor kelmabman-da. E, kecha Tohir Sodiqov kelib, tekinga konsert berib ketdi. Kerak emas shahlo ko'zlaring, kerak emas sumbul sochlaring. Bekor kelmabman-da. Eng qizig'i, bilasanmi, nima bo'ldi? Rustam Nargizga xat yozib o'tirganini muallim ko'rib qoldi-da, shunday xat olib, hammani ichida o'qib berdi. Sharmanda. Rustam Nargiz sevamkan? Dostonchi? U bilan gap Ajrashgan o'zi. Shuncha yangilikdan qolib ketibman. Nima kelmadi? Kelmaysan, Kelish kerak. Jim, o'zi nima kelmading? Matematikadan dars qila olmadim, tushunmadim temasini. So'rashga qo'rqdim. Ikki qo'yib yana o'tirg'izib qo'yadi dedim-da, kelmadim. Eng qizig'i, matematika muallim o'zi kelmadi. La, la,